İnsoniyat tarixida madaniy rivojlanishning muhim omillaridan biri sifatida teatr san'ati ham alohida o'ringa ega. Qadim sivilizatsiya uchoqlarida shakllanib, butun dunyoga tarqalgan bu san'at turi insonlarni ezgulikka, mehr-oqibatga, zamonning turli illatlariga qarshi kurashish, ertangi kunga umid va ishonch tuyg'ulari bilan yashashga undovchi ta'lim-tarbiya maktabi hamdir. Bugun ko'rsatuvimiz orqali viloyatimizning Otaxon san'at dargohi, viloyat musiqali drama teatrining istiqlol yillarida erishgan yutuqlari xususida so'z yuritamiz. Hamma davrlarda teatrlar tarbiya uchog'i bo'lgan. Tarbiya maskani deb e'lon qilingan. Mana shu xalqimizni milliy ma'naviy dunyo qarashini, keyin milliy g'oyamizni spektakllar orqali, to'laqonli spektakllar, undagi obrazlarning bir-biriga munosabati, davrga munosabati bilan xalqni tarbiyasiga kirgan teatr. 1930-yilda davlat teatri maqomini olgan Buxoro viloyat musiqali drama teatri respublikada otaxon san'at dargohlaridan biri sanaladi. Dastlabki yillarda unga xalqimizning yetuk san'at va fan arboblari Manon Uyg'ur, Abdurauf Fitrat rahbarlik qilgan bo'lsa, shu yillar ichida uning sahnasida ko'plab xalq sevgan san'atkorlar yetishib chiqdi. Bugun ham teatr o'z maktabi va ko'p yillik tajribasiga ega bo'lgan yetuk san'atkorlar bilan haqli ravishda faxrlanadi. Bugun ham teatrda O'zbekiston xalq artistlari Shamsiddin Yo'liyev, bosh rejissyor Ubaydulla Omon rahbarligida ijodiy guruh samarali mehnat qilmoqda. Ustozlar izidan borib san'atning bor sehru tarovatiga maftun bo'lgan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Nodira Mo'minova ham bugun ustoz darajasiga yetgan ijodkorlardan. Mana shu teatrga ishga kelganimda 19 yoshda edim. Mana shu yillar davomida shu teatrda ishlab aktrisalikdan rejissyor darajasigacha ko'tarildim. Muhtaram prezidentimiz farmonlari bilan 2006-yilda meni kamtarona xizmatlarimni hisobga olib, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni bilan taqdirlandim. Teatr meni qismatim desam xato qilmayman, chunki hamma ham ijodkor bo'lavermaydi. Ustoz san'atkor Shukur Burxonov bu sohada ishlash uchun temirdan tish, temirday intizom bo'lish kerak deganlar. Mana shularga amal qilib, ustozlarimiz o'g'itlariga amal qilib, kam bo'lmadim, Xudoga shukr. Mana san'atda ham, hayotda ham o'rnimni topdim. Mamlakatimiz rahbari tashabbusi va rahnamoligi ostida bunyod etilgan yangi, zamonaviy va ko'rkam teatr binosi Nodira opa singari bugun san'at dargohida mehnat qilayotgan 100dan ortiq san'atkorlarning ijodiy parvozlariga qanot bo'lmoqda. Avvalambor mana bunaqa binoni qurganimiz, bunda zamonaviy teatrni tashkil qilganimiz birinchi navbatda san'atimizni oldida bo'lgan qarzimizni, burchimizni bajargandek bo'lamiz. Yurtimizda boshqa sohalar singari teatr san'ati rivojiga ham yuksak e'tibor qaratilayotgani sir emas. Bu yo'lda shaxsan prezidentimiz boshchiligida respublikadagi barcha teatrlarning moddiy texnik bazasini mustahkamlash, yangi binolar bilan ta'minlash, mavjudlarni rekonstruksiya qilish, ularni zamonaviy, eng so'nggi rusumdagi texnika va texnologiyalar bilan ta'minlash ishlari jadal sur'atlarda olib borilmoqda. 2010-yilda qurib foydalanishga topshirilgan viloyat yangi teatr binosi ham san'at ahli va san'atsevarlarga istiqlolning tuhfasi bo'lgan edi. Muhtaram prezidentimizning shaxsan tashabbuslari bilan viloyatda juda katta bog' yaratildi. Ko'hna va boqiy Buxoro madaniy majmuasi.
Şu yerde biz yetti uxlab tushimizga kirmagan güzel teatr kuruldu. Bu hamma teatr san'atini tomoshabinga hamma sirlarini yetkazib beradigan apparaturalar bilan jihozlangan. Ayniqsa qurilishini aytmaysan. Qanday insonsan singlim? Men seni sevolmayman. Dar haqiqat, ko'rsatilayotgan bunday yuksak e'tiborga javoban ijod ahli ham tomoshabinlarga manzur bo'ladigan spektakllar namoyish qilib, turli festivallarda faol ishtirok etmoqdalar. 2012-yilda viloyat drama teatri jamoasi O'zbekiston madaniyati va san'ati forumi jamg'armasi tomonidan Artvik Style Us san'at haftaligi doirasida o'tkazilib kelinayotgan Teatr Us 3-chi xalqaro teatrlar festivalida ishtirok etib qaytdi. Teatrimiz Fond Forum o'tkazgan Teatr Us xalqaro festivalida qatnashib, Hamzaning Maysaraning ishi musiqali komediyasi bilan bu ham juda katta muvaffaqiyatga ega bo'lib qaytdi. Biz u yoqda o'zimizga bir kerakli narsani oldikda boshqa teatrlar bilan o'zimizni taqqoslab, o'sha o'zimizni hozir hayajondaman, nima deyishni bilmayman. Xudo xohlasa mana shu yil yana teatr uz bo'ladi. Mana shunga ham qatnashish niyatimiz bor. Teatr sahnasida bugun jamiyatimizning ayrim og'riqli nuqtalari, jumladan odam savdosi, giyohvandlik, terrorizm kabi salbiy illatlar va ularga qarshi kurashish mavzularida ham qator spektakllar namoyish etilmoqda. Ayniqsa mustaqillik yillariga bag'ishlangan asarlarimiz yoki mana zamon qahramoni yaratilgan asarlar borasida O'zbek teatr ijodiy ishlab chiqarish birlashmasi O'zbekiston madaniyat va sport ishlari vazirligining shunday qarori chiqdiki, Seni kuylaymiz zamondosh deb nomlangan teatr festivalini o'tkazish. Buni bunaqa festivallarning asosi Muhtaram Prezidentimiz Buxoro teatrini ochilishida mana shunday katta talab, mana shunday katta bir maqsad qo'ydilar. Butun respublika teatr arboblari zimmasiga. Mana 2011-yilda mana shu Seni kuylaymiz zamondosh teatr festivalida bizi teatrimiz Abdunabi Hamroning To'g'on deb nomlangan dramasını sahnelaştırdı. Bunu O'zbekiston xalq artisti, teatrining bosh rejissyori Ubaydulla Baqoyev sahnelaştırdılar. Mana shu harbiy mavzudagi eng yuqori spektakl degan nominatsiyaga ega bo'ldi. Bu shu san'atga bo'lgan, hozirgi mana shu san'atga berilgan e'tibor deb bilaman. Mana kirishning o'zidan darhol san'atga e'tibor berilganligi ma'lum bo'ladi. Mana ish ustiga kelib qoldilar. Ajoyib bir mana mustaqilligimizning 22 yilligi arafasida bir ajoyib bir spektakl chiqaryapmiz. Jaydari kelin degan bir ajoyib komediya. Xudo xolasa kelib tomosha qilasizlar. Men tomoshabinlarni ham taklif qilaman premyeramizga. Mamlakatimiz mustaqilligining 22 yilligi bayramiga teatr jamoasi ham munosib tuhfa hozirlamoqda. Ayni kunlarda Nurulloh Abbosxon qalamiga mansub Jaydari kelin musiqali komediyasi usta ish olib borayotgan aktyorlar guruhi mazkur sahna asarini bayram arafasida keng tomoshabinlar e'tiboriga havola etish niyatida. Mazkur asar Nodira Mo'minova tomonidan sahnalashtirilmoqda. Aslida bu asar nomi o'zi bog'. Mana shu bir qariya dunyodan o'tib ketib, undan qolgan bog' hamma o'zini tashvishlari bilan bo'lib, bog' qarovsiz qoladi-da, bog' quriydi. Mana shu qaynona ham uje qarigan, sal sog'lik yomonlashgan ahvolda nahotki shunday ko'karib turgan jannat bog'i shu qurib qolsa qaynatamdan qolgan bog'. Qani, bular hammasi oliy ma'lumotli dalaga ishlashga naqasi yo'q. Qanday qilib bog'ni asrab qolishim kerak? Shu bitta dehqon kelin qilsam, mana shu bog'imga jon sasa deydi. Niyatlari ijobat bo'lib bir to'pori kelin tushadi. Qishloqdan shunaqa endi uni yuragi pokiza.
Fakat şu hareketlerde ketmonda işlep azgina qo'pollik seziladi. Lekin oqila bilimdan qaynana shunday tarbiyalaydiki bu kelinni. Boshida o'g'li ajrashib ketib, lekin shundoq bu kelinni mana shu shaharda o'sgan ham ishni, ham oilani, ham dalani eplaydigan kelin qilib tabriklaydi. Qaynonaning zukkoligi bu yerda, ham oila saqlanib qoldi, ham bog' guliston bo'ldi. Menga bir umr kelin bo'lib qolishni xohlaysanmi? Yo, o'yi. Xohlamasam kelarmidim-e? Kompozitor Farhod Alimov bastalagan ariyalarga dirijor Mashraf Qodirov boshchiligidagi kamera orkestr musiqiy jo'rlik qilmoqda. Bosh rollarni esa teatrning yosh aktyorlari Dilafruz Kenjayeva, Turob Jumayev va yetakchi aktyorlar Ro'zigul Qandova, Bahodir Boltayev, Muazzam Safarova, Olima Po'latovalar ijro etishmoqda. Oddigina qilib aytganda, bo'lsa bu qishloqdagi bir to'pori qiz, oddigina bir shaharni unchalik ko'rmagan, hech narsadan xabari yo'q, oddiy bir qiz rolini, obrazini o'ynayapman. Bunda shu qaynonasi orqali madaniyatni, o'tirib turishni, gapirishni, shu san'atni o'rgatadi o'tirib turish, xullas. Kecha kelgun durdebon ul sarvi gul ruh kelmadi. Bugungi kunda yosh turmushga chiqayotgan, turmush qurayotgan qizlarimizning oqibatda o'zlarini xaloq qilishi, o'sha turmushlarining bo'lmasligi, yaxshi rivojlanib ketmasligi to'g'risidagi spektaklni bugun hozir uni ustida ham ish boryapti. Zulmat deb nomlanadi. Buni Dilyayra Bozorova yozdilar, Ubaydillo Omon ishlayaptilar. Biz mustaqillik, uning viloyat san'at ahliga bergan imkoniyatlari haqida uzoq gapirishimiz, yuzlab, minglab misollar keltirishimiz mumkin. Bir so'z bilan aytganda esa, istiqlol o'zligiga qaytgan xalqimizga o'z bebaho madaniy boyliklarini dunyoga bemalol ko'z-ko'z etish imkonini berdi. Bugun xur vatanda qadr topgan sohalar qatorida teatr san'atini rivojlantirish, sahnalarda bugungi kun qahramoni obrazini yaratish, shu orqali xalqimizning buyuk kuch-qudrati, salohiyatini tarannum etish Buxoro san'atkorlari oldida turgan eng ezgu maqsaddir. Teatrimizni ochilish marosimida hurmatli prezidentimiz tomonidan bir chiroyli so'z aytdilar-da u kishi. Mana shunaqa chiroyli binoda men o'sha zamon qahramonini qachon ko'raman deb aytgan edilar. Ayniqsa o'sha yoshlarga katta o'rni berib o'tdilar. Xudo xohlasa biz yoshlar mana shu zamon qahramonini, shu yoshlarni shu zamonaga mos bo'lib qanaqa ijod qilyapti, qaysi sohada bo'lmasin, biz o'sha yoshlar mana shu zamon qahramonini mana shu sahnamizga olib chiqish niyatdamiz. Yurak urib turibdimi? O'sha kuni bayram. Endi bu mustaqillik bayrami, mamlakatimizning eng katta salohiyatli bayramlaridan. Men mana shu bayramda butun viloyatimiz ahlini, qariyalarini, otalarini, onalarini ayniqsa Buxoro teatrida ishlab bugungi kunda marhum bo'lgan azizlarining xonadonida yashovchilarni chin qalbdan tabriklayman. Ularga uzoq umr, sihat salomatlik, baxt, omad, fayz, baraka kelaversin. Mamlakatimiz gullab yashnayversin. Hamman xonadonida to'y bo'lsin.